Zoyir Mirzayev Navruz sayılları üçün 620 milyon som sarfladı. Migratsiya agentligi Rossiyaga borayotgan o'zbekistonliklarni ogohlantirdi. Toshkentda tilanchilar pul topish uchun o'zgalarning bolasidan foydalanayotgani ma'lum bo'ldi. 1-apreldan metan shoxobchalarida cheklangan narxning amal qilish davri tugaydi. Hatto rossiyalik deputat ham terakt atayin uyushtirilganiga shama qilmoqda. Sochlar to'kilishiga qarshi davolovchi jenshinli shampun. Sochni yaxshilab tozalash, soch to'kilishini oldini oladi. Sochlarning intensiv oziqlantiradi va mustahkamlaydi. Chuqur namlash, laminatsiya effekti. Boy rangga ega porloq, yumshoq sochlarning intensiv parvarishlaydi. Mahsulot narxi 89 ming so'm. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Hatto rossiyalik deputat ham terakt atayin uyushtirilganiga shama qilmoqda. Krokusni qo'riqlagan xususiy qo'riqlash kompaniyasida bir necha o'nlab harbiy xizmat qurollari bo'lgan. Bu qurollar Krokusga qo'shni binoda saqlanadi, ammo qo'riqchilar o'sha kuni qurolsiz xizmat o'tashgan. Xususiy xavfsizlik tashkilotining favqulodda yordam guruhi ham o'sha qo'shni binoda joylashgan, ammo ular ham terakt boshlangandan keyin voqea joyiga bormagan, dedi Rossiya Davlat Dumasi deputati Aleksandr Xinshteyn. Migratsiya agentligi Rossiyaga borayotgan o'zbekistonliklarni ogohlantirdi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Rossiya Federatsiyasining Moskva viloyatida 22 mart kuni yuz bergan terakt sababli butun mamlakat bo'ylab xavfsizlik choralari kuchaytirilayotganidan ogohlantirdi. Bu haqda agentlikning rasmiy bayonoti e'lon qilindi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Rossiyaga borayotgan, ushbu mamlakat hududida bo'lib turgan yoki mamlakatdan chiqib ketayotgan o'zbekistonliklardan ushbu xavfsizlik choralari talablarini inobatga olgan holda harakatlanishni so'ragan. Shaxsni tasdiqlovchi va mamlakatda bo'lish yoki ishlash huquqini beruvchi hujjatlarni o'zlari bilan birga olib yurish, jamoat joylariga sababsiz bormaslik, notanish yoki shubhali insonlar bilan muloqotga kirishmaslik, telefon va boshqa qurilmalarda taqiqlangan foto, audio va video materiallarni saqlamaslik, safar rejalashtirilgan bo'lsa, vokzal yoki aeroportga belgilangan vaqtdan oldinroq borish kabilar tavsiya qilinadi, deyiladi xabarda. Zoyir Mirzayev Navruz sayillari uchun 620 million so'm sarfladi. Toshkent viloyati hokimi Zoyir Mirzayev Navruz bayrami sayillarini tashkil etish uchun 620 million so'm sarfladi. 26 mart kuni viloyat hokimining shu haqdagi tegishli farmoyishi imzolangan. Hujjatda yozilishicha, viloyat mahalliy byudjetining zaxira jamg'armasi mablag'lari hisobidan viloyat madaniyat boshqarmasiga Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan Navruz bayrami sayillarida viloyat badiy va folklor jamoalari ishtirokini ta'minlash xarajatlari uchun 620 million so'm mablag' ajratilgan. Mazkur mablag'larni vaqtida ajratish va to'lovlarni amalga oshirish Toshkent viloyat hokimining birinchi o'rinbosari Abdurasul Abdullayev va hokim o'rinbosari Jamshid Bobojonov zimmasiga yuklatilgan. 1-apreldan metan shoxobchalarida cheklangan narxning amal qilish davri tugaydi. O'tgan yili sentyabrda qabul qilingan hukumat qarori bilan 6 oy davomida avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchalarida metan gaz narxi 3250 so'mdan oshib ketmasligini ta'minlash vazifasi qo'yilgan edi. 1-apreldan bu muddat yakuniga yetadi va chakana narx oshishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga qaraganda, Toshkentdagi ayrim gaz to'ldirish shoxobchalarida 1-apreldan metan gaz narxi oshishi haqidagi e'lonlar paydo bo'lgan. E'londa 1 metr kub gaz narxi 3800 so'm bo'lishi ma'lum qilingan. Energetika vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, vazirlik va uning tasarrufidagi tashkilotlar tadbirkorlarning narxni oshirish yoki oshirmaslik haqidagi qaroriga aralasha olmaydi. Toshkentda tilanchilar pul topish uchun o'zgalarning bolasidan foydalanayotgani ma'lum bo'ldi. Toshkentda tilanchilikni o'ziga kasb qilib olgan ayollar pul ishlash maqsadida boshqalarning go'dak farzandlaridan foydalanayotgani aniqlandi. Bu haqda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xabar berdi. Uchtepa tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida 3 yoshga to'lmagan 1,5 yoshlar atrofidagi 3 nafar bola o'zining onasi bo'lmagan boshqa ayollar tomonidan tilanchilik quroli sifatida foydalanilayotgani ma'lum bo'ldi, deydi tuman ichki ishlar organi FMB boshlig'i o'rinbosari
o'rinbosari Abdurashid Ochilov. Uning so'zlariga ko'ra, bolalar o'rnatilgan tartibda go'daklar uyiga joylashtirilgan. Shuningdek, Uchtepa tumanidagi masjidlar atrofi va chorahalarda tilanchilik bilan shug'ullanib kelayotgan 26 nafar ayol aniqlangan. Ularning 13 nafar farzandi ta'lim doirasidan chiqib ketib, pul topish bilan shug'ullanib yurgani bois voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirilgan. Ma'lumot uchun, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 188-3 moddasiga ko'ra, tilanchilik bilan shug'ullanish 1-3 BHM ma'muriy jarima yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosiga sabab bo'ladi. Tilanchilik uchun ma'muriy javobgarlikka tortilgan shaxs bu qilmishni takroran sodir etsa, jinoyat kodeksiga asosan 240 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoki 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 1 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 1 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi.